Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Boshqa tarmoqlarda buxgalteriya hisobi fanidan 5-chi mavzuga keldik. Qurilish tashkilotlarida ishlab chiqarish xarajatlari hisobi va qurilish ishlarini tannarxini kalkulyatsiya qilishning xususiyati nomli mavzuda 4 ta reja savol qo'yganmiz. Birinchi rejamizda qurilish tashkilotlarida asosiy ishlab chiqarish xarajatlarining hisobi, ikkinchi rejamiz qurilish tashkilotlarida yordamchi ishlab chiqarish xarajatlarining hisobi, 3-chi rejamiz qurilish tashkilotlarida umum ishlab chiqarish xarajatlarining hisobi va ularning taqsimoti hamda 4-chi rejamiz qurilish ishlari tannarxini kalkulyatsiya qilish usullari. Ushbu mavzuni yoritishda demak qurilish tashkilotlarida ishlab chiqarish xarajatlarining tannarxi bo'yicha demak sizlarga shunday tushunchalarga ega bo'lsa, demak ya'ni qurilish ishlarida tannarx qanday aniqlanishi, ular qanday kalkulyatsiya qilinishi va sotish bilan bog'liq xarajatda ayrilishi foydani kelib chiqish sabablarini bir qator sizlar bilan mana shu mavzuda gaplashamiz. Qurilish tashkilotlarida, ya'ni pudrat shartnomalariga ko'ra bajarilayotgan qurilish ishlari ularning asosiy ishlab chiqarishini tashkil qiladi. Ya'ni ishlab chiqarishda sarflangan xarajatlar esa bajarilgan qurilish ishlarining tannarxini tashkil etadi. Bu esa qurilish ishlari tannarxiga kiradigan xarajatlarning tasnifi, guruhlar va aniq moddalar ning tarkibi O'zbekiston Respublikasining Vazirlar Mahkamasi 1999-yil 5-fevraldagi 54 sonli, ya'ni mahsulot, ishlar, xizmatlar, sotish xarajatlari tarkibi hamda moliya natijalarini shakllantirish tartibi to'g'risidagi nizomga muvofiq amalga oshiriladi. Mana shu asosida demak, tannarxni aniqlash uchun qoidalar berilgan va demak, qurilish tashkilotlarida demak, buni qo'llab sizlarga demak, ushbu mavzuni tushuntirishga harakat qilamiz. Qurilish ishlarining tannarxiga kiruvchi asosiy ishlab chiqarish xarajatlari quyidagi jadval ko'rinishida, demak, tasnifga ega. Xarajat guruhi, masalan, bevosita material xarajatlari, demak, bevosita material xarajatlari bu xarajat moddalariga kiradi, ya'ni qurilish ishlariga bevosita sarflangan qurilish materiallari, yarim fabrikat buyumlar, yoqilg'i moylar materiallar, xo'jalik inventar va boshqa materiallar qismida xarajat moddalari shakllanadi. Boshlang'ich hujjatlarning hisob registrlari bor, material hisoboti hamda material sarf hisobotini M29, M19 va 10S jurnal orderlari bo'lib hisoblanadi. Bevosita mehnat haqi xarajatlariga bu qurilish ishlarini bevosita olib borgan qurilish brigada a'zolariga hisoblangan asosiy ish haqi va mukofotlardir. Bunda demak, boshlang'ich ish hujjatlarida naryadlar, tabellar, hisob to'lov qaydnomasi va 10S jurnal orderi bo'lib hisoblanadi. Bevosita mehnat haqi fondidan ijtimoiy sug'urtaga ajratmalar, ya'ni qurilish ishlarini bevosita olib borgan qurilish brigada a'zolari ish haqi fondidan ijtimoiy sug'urtaga ajratmalar va ijtimoiy sug'urta ajratma hisob-kitobi 10S jurnal orderda amalga oshiriladi. Amortizatsiya ajratmalari. Qurilish ishlarini olib borishda bevosita ishtirok etgan asosiy vositalar, nomoddiy aktivlar bo'yicha hisoblangan eskirish summasi xarajat moddalari sifatida shakllanadi. Ya'ni amortizatsiya hisob-kitobi talab qilinadi va 10S jurnal orderda, demak, bu boshlang'ich hujjatlar ro'yxati asosida hujjat shakllantiriladi. Boshqa ishlab chiqarish xarajatlarida, misol, mana asosiy ishlab xarajatga olib borilgan material qiymatliklardagi farqlar bo'lishi mumkin. Asosiy ishlab chiqarish xarajatiga olib boriladigan turli xizmatlar, misol, loyihalashtirish, sertifikatlash, transport xizmatlari, gaz, suv, elektr quvvati bilan ta'minlash, ta'mirlash va boshqa xizmatlar ham kiradi. Yana asosiy ishlab chiqarish xarajatiga olib boriladigan me'yordagi yo'qotishlar. Me'yordagi yo'qotishlar degani, misol, ayrim sementdagi misol kam kelishi yoki masalan brak materiallarni bo'lishi, demak, bu yerdagi yo'qotishlarga sabab bo'ladi. Asosiy ishlab chiqarish xarajatlariga olib borilgan yordamchi ishlab chiqarish va umum ishlab chiqarish xarajatlari ham shakllanadi bunda. Hamda asosiy ishlab chiqarish xarajatlari hisobdan chiqarilgan kelgusi davr xarajatlari va boshqa ishlab chiqarish xarajatlari asosida, demak, xarajat moddalarini, ya'ni boshqa ishlab chiqarish xarajatlari sifatida tasniflanadi. U bo'yicha shot fakturalar, dalolatnomalar, buxgalteriya hisob-kitoblari, boshqa hujjat registrlari hamda 10S jurnal orderlari, demak, boshlang'ich hujjatlar hisob registrlari bo'lib xizmat qiladi. Xo'p, qurilish tashkilotlarining asosiy ishlab chiqarish xarajatlarining sintetik hisobi 20-10 asosiy ishlab chiqarish shotida olib boriladi. Ushbu shot doirasida har bir qurilish obyekti xarajatlari hisobi uchun alohida analitik shotlar ochiladi. 20-10 bu asosiy ishlab chiqarish shoti doirasida
analitik kodlarning ochishi, yuritishi hamda yopilishi, ya'ni kodega jadval asosida biz ko'rishimiz mumkin. Ya'ni demak, bu jadvaldagi mana hisob registrlarida shotlar, fakturalar yoki dalolatnomalar yoki bo'lmasam buxgalteriya hisob kitoblari bilan demak, mujassamlashtirishimiz mumkin. 20-10 bu asosiy ishlab chiqarish shotining debitida qurilish ishlarining oy boshiga va oy oxiriga bo'lgan qoldig'i, ya'ni tugallanmagan qurilish qiymati oy mobaynida qurilish ishlariga ketgan haqiqiy sarf xarajati ko'rsatiladi. Demak, bir oyda demak qancha sarf xarajatlar 20-10 shotida to'planganligi va bu qurilish obyektini, ya'ni tugallanmagan ishlab chiqarish bilan yopilishi, demak, tugallanmagan bino qiymatiga qo'shilishi, demak, mana shu shotlarda hisobidan amalga oshiriladi. Ushbu shotning krediti buyurtmalarchilarga topshirilgan qurilish ishlarining sotish tannarxi aks ettiriladi. Ha, demak, mana shuni qiymatidagi shakllangan narxi ular tannarx bo'lib hisoblanadi. Ya'ni tugallanmagan bino qurilishga olib o'tishda, demak, bu shot, demak, tannarx xizmatda xizmat qiladi degani. Qurilish ishlarini buyurtmachilarga bosqichma-bosqich topshirilgan hollarda qurilish tashkilotlaridagi hisobot davri oxiriga to'g'ri keladigan tugallanmagan qurilish qiymati inventarizatsiya yo'li bilan aniqlanadi. Demak, tekshirish davomida, demak, 1-qavat, 2-qavat, 3-qavatni topshirish davlatnomalari asosi, demak, uni asta-sekinlik bilan, demak, o'tkazilib, demak, qiymati aniqlanadi ekan. Xo'p. Ana endi shu holdan kelib chiqqan holda, demak, biz sotish ishlarini, demak, mahsulot tannarxini, demak, shakllantirishda biz 20-10 asosiy debit shotida shakllanishiga xizmat qiladi. Qurilish tashkilotlarida yana yordamchi va yordamchi ishlab chiqarish degan tushunchamiz bor. Bu tushuncha, ya'ni qurilish ishlarining olib borishda bevosita va bilvosita ishtirok etadigan yordamchi xizmat faoliyati bor. Ularga qurilish materiallari, detallari, konstruksiya va moslamalarni tayyorlash sexlari, masalan, yog'och materiallari, temir tersaklar, beton g'isht plitalari, granit toshlar va shu kabi materiallar xizmat qilishi mumkin. Energiyaning turli xillari, masalan, elektr energiya, bug' va boshqa, masalan, ko'mir, misol uchun, yoqilg'ilari bilan, demak, foydalanish mumkin. Yoki transport xizmatlarini ko'rsatuvchi bo'linmalar, masalan, avtoxo'jalik, garaj, ustaxonalar, ta'mirlash ishlari olib boruvchi bo'linmalar ham, demak, bu yordamchi ishlab chiqarishlarga kiritishimiz mumkin qurilish tashkilotlarida. Qurilish ishlarini loyihalashtirish, tajriba konstruktorlik ishlarini olib boruvchi bo'linmalar ham kiradi. Demak, uni maketini tayyorlashdagi, demak, uni loyihasini tayyorlashdagi xizmatlar ham bu yordamchi ishlab chiqarish sifatida qaraladi. Va oxirgisi qurilish ishlari bilan band xodimlarga maishiy, ya'ni ularni ovqatini tayyorlashi bilan bog'liq bo'lishi mumkin yoki tibbiy xizmat ko'rsatishi mumkin yoki sanitariya qoidalariga amal qiladigan bo'limlar bo'ladigan bo'lsa, demak, bu yordamchi ishlab chiqarish sifatida xizmat qiladi. Endi qurilish tashkilotlari o'zlarining hisob siyosatida belgilangan tartibga muvofiq umumiy ishlab chiqarish xarakteriga ega bo'lgan xarajatlar hisobi 25-10 shotlarida 25-10 25-20 shotlarda olib boriladi, ya'ni umumiy ishlab chiqarish xarajatlarini hisobga oluvchi shotlar bo'lib, bu ya'ni ushbu shotlar tizimida quyidagi harakatlarni amalga oshirish mumkin. Qurilish mashinalari va uskunalarini saqlash hamda ularni ekspluatatsiya qilish xarajatlari. Masalan, qurilish obyektida shunday uskunalar borki, uni saqlab turmasa yoki yog'ingarchilikdan yoki bo'lmasa havoni quyoshli holatlar bilan bo'lgan texnikalarning ta'siri doirasida, demak, uni saqlab turish xarajatlarida, misol uchun, alohida hisob-kitoblarni talab qiladi. Yoki ishlab chiqarishga taalluqli bo'lgan asosiy vositalar va nomoddiy aktivlarning amortizatsiya ajratmalari shu bilan bog'liq. Yoki ishlab chiqarishga doir asosiy vositalarni ta'minlash xarajatlari, yoki ishlab chiqarish mol-mulkini sug'urtalash xarajatlari bo'ladigan bo'lsa, yoki bo'lmasa ishlab chiqarish binolarini isitish, yoritish, saqlash xarajatlari bo'lishi mumkin. Ya'ni ishlab chiqarish maqsadida foydalangan mol-mulkni ijaraga olish xarajatlari, ijaraga olib ham foydalanishdagi holat bilan ham, demak, biz umumiy ishlab chiqarish sifatida qarasak bo'ladi. Yoki umumiy ishlab chiqarish xususiyatiga ega bo'lgan boshqa xarajatlar ham, demak, buni sarasiga kirar ekan. Ana endi qurilish ishlarini reja, normativ va haqiqiy tannarxini kalkulyatsiya qilishda bir qancha maqsadlar bo'ladi. Unda birinchisi qurilish ishlariga ketish kerak bo'lgan haqiqatda ketgan sarf xarajatlar summasi, tugallanmagan qurilish qiymati,
sotishdan kutilayotgan va haqiqatda olingan yakuniy moliyaviy natija yoki foyda yoki zarar bilan amalga oshiriladi hamda qurilish ishlarini sotish tannarxi demak bevosita bunga xizmat qilib beradi. Endi qurilish ishlarining haqiqiy tannarxini turli usullarda kalkulyatsiya qilinishi mumkin. Amaliyotda keng tarqalgan usullar bo'lib bu buyurtmali, jarayonli, hissali usullar hisoblanadi. Demak, mana shu usullar asosida demak kalkulyatsiya qilishimiz mumkin. Shu usullar tavsiya etiladi. Xo'p, ushbu mavzu bo'yicha sizlarda qandaydir tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, demak, sizlarga oydinlik kiritadigan savollaringiz bo'lsa, bemalol meni bu yerda platformadagi adreslarim va telefon raqamlarimdagi manzillar ko'rsatilgan Telegramda shunda murojaat qilishingiz mumkin. Demak, sizlarga bu bo'yicha savol-javobda oydinlik kiritib berishga xizmat qilaman. E'tiboringiz uchun katta rahmat, salomat bo'linglar.